Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Oddiy avtomobil ko'priga hech qanday qiziqish uyg'ota olmaydi deb o'ylayapsizmi? U holda siz shunchaki Yaponiyadagi Shima Ohasi ko'prigini ko'rmagansiz. Betondan qilingan ikki qatnovli ushbu ko'prik Matsue hamda Sakaiminato shaharlarini bog'lashga xizmat qiladi. Mazkur konstruksiyaning uzunligi 1.7 km, eni esa 11.3 metrdan biroz ko'proq. Assalomu alaykum. Mana akamiz mana Buning barchasi Shima Ohasi ko'prigini Kunchiqar mamlakatdagi eng yirik ko'prikka aylantiradi. Ushbu ko'rsatkich dunyodagi 3-chi natija sanaladi. Gap shundaki, bunday yirik o'lchamdagi ko'priklar faqatgina betondan qilinmaydi, balki ushbu konstruksiyaga metal ham qo'shiladi. Ammo bu ko'prik faqatgina o'zining ulkan o'lchami uchun mashhur bo'lib ketmadi. U haqida ilk bor Daihatsu Motor Co kompaniyasi o'zining yangi avtomobili uchun bu yerda reklama suratga olganidan so'ng gapira boshlashdi. Reklama roligi shunday usulda tasvirga olingandiki, go'yo tomoshabin uchun ko'prikka ko'tarilish xuddi vertikal holatdagi tik devorga chiqish kabi tuyulardi. Bu orqali ishlab chiqaruvchi o'zining yangi mahsuloti bo'lmish avtomobilning kuch qudratini to'liq namoyish etishni maqsad qilgandi. Aslini olganda uning qiyalik darajasi mantiqqa to'liq mos tushadi. Ya'ni bir tomonida 6%, ikkinchi tomonida 5% qiyalik. Ushbu ko'prik hatto yuk tashuvchi mashinalar uchun ham hech qanday xavf tug'dirmaydi. Umuman olganda Yaponiyadan olisda yashaydigan insonlar bunday ko'prik haqiqatan mavjudligini mutlaqo bilishmaydi. Ular shunchaki yorqin reklama roligini eslab qolishgan va bu ko'prik bo'ylab harakatlanish Amerika attraksionlaridagi harakatga hamohang deb o'ylashadi. Shunga o'xshash ma'lumotlarni Yaponiyaning diqqatga sazovor joylarini tasvirlab beradigan yoki Kunchiqar mamlakati bo'ylab sayohat uyushtiradigan maxsus internet saytlari ham taqdim etishadi. Bu esa o'z navbatida reklama kuchi qanchalar kuchli ta'sirga ega bo'lishini va agar to'g'ri burchak ostida tasvirga olinsa, nimalarga erishish mumkinligini yana bir bor ko'rsatib beradi. Biroq Shima Ohasi ko'prigi bu kabi reklama roliklarsiz ham o'ziga diqqatni jalb qilib kelgan. Nima bo'lgan taqdirda ham qarshimizda kattaligi jihatidan dunyoda 3-chi o'rindagi ko'prik turibdi. Ammo u qurib bitkazilgach, bu yerga juda ko'plab sayyohlar tashrif buyura boshlashdi va barchasini o'z ko'zlari bilan ko'rishga qaror qilishdi. Balki qarshilarida namoyon bo'lgan asl manzara ekranda ko'rgan manzaralardan farq qilganligi ularni biroz ranjitgandir. Ammo mazkur omil ushbu ko'prikning o'ziga xos noyob xususiyatini aslo kamaytirib yubormaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Yaxshi ekan, men aksilyatorni sutdim. Ikki oyga ta'sir qildi menga. Yaxshi, umuman yo'q edi, soqoldim. Hozir soqolingiz umuman yo'q-da, o'sha. Hozir 1 oyda, mana 2 oyda qanchada bo'ldi hozir? 1.5 oyda yaxshi bo'ldi o'sha. 1.5 oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan yaqinroqdan ko'rsatsang aka. Bo'ldi, rahmat aka. Sizlarga hammaga tavsiya qilasiz, to'g'ri ishonchli. Yaxshi ekan. Bo'ldi, rahmat aka, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, bizda soch va soqol chiqaradigandan tashqari yana bir oyda 10-15 kg semirtiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor.